Guten Abend, meine Freunde. Sie sind Janet Nat Steinbock. Sie haben gehört, dass Abonnenten wieder geliked haben, haben den jüngsten Organisten vorgestellt. Was sie geliked haben, Demek bugün 18. dersimiz ve bu dersimiz lügat boyligimizi aşırışke başlanadı. Ama onda aldı küçük bir koydan ayet tutmakçıman. Nemis tilde 2 ve ondan artık sözlerinin, atsız türk mekırıcı sözlerinin kuşla bir bütün söz bulup gelişi küp uçuradigen halat hesablanadı. Bunda sözlerinin rodunu kan anıqlayemiz. Demek bugünkü mavzuyumuz bulgen sözden başlayemiz. Mesela bugünkü mavzuyumuz nutti. Bu sözümüz avval manosiga kelaylik. Manosi bu foydali hayvonlar yoki qishloq xo'jaligida ishlatiladigan, yetishtiriladigan hayvonlar guruhi umumiy jamlanmasi nut tiq deb ataladi. Bu so'zimiz ikkita otdan tarkib topgan. Birinchisi nut, ikkinchisi tiq. Xo'p, nut so'zi bu foyda degan ma'noni anglatadi va u morskiy rodga tegishli so'z hisoblanadi. Den nut. Tir ise jonzot hayvon va uning artikli das rodi kechirasiz. Sredni roddagi ot hisoblanadi. Endi bu so'zimiz qo'shib yozilgan, e'tibor bering. Qo'shib yozilgan bu so'zning rodi qanday aniqlanadi? Demak, bunda so'zning eng oxirida kelgan ot so'z turkumi qanaqa rodda bo'lsa, bu umumiy so'zning ham rodi shunday bo'ladi. Ya'ni bu so'zimizda eng oxirida tiyg'i so'zi kelyapti, oti va u srednorodtagi ot hisoblanadi va demak so'zimiz ham srednorodtagi so'z hisoblanar ekan. Das nut tiyg'i. Endi yana ham tushunarli bo'lishi uchun yana bitta so'zni sizga keltirmoqchiman. Bu uzun so'zimiz fuzbal ve meister Shaft. Ya'ni futbol bo'yicha jahon chempionati degani mana shu so'z. Hammasi qo'shib yozilgan bitta so'z. Endi bu so'zimiz quyidagi otlardan tarkib topgan. Defuz oyoq. Demak, muskulatdagi so'z. Bal koptok. Bu ham muskulatdagi so'z. Welt. Oy. Temiz fega o'xshab qoptik. Welt. Bu di dunyo jahon degani va Meisterschaft sport sohasida birinchilik va chempionat degan ma'noni anglatadi va bu женский roddagi so'z. Demak, bu so'zimiz to'rtta so'zdan va ikki xil roddagi to'rtta so'zdan tarkib topgan. Endi buning rodini artikini aniqlashimiz uchun shu so'zni eng oxiridagi otga qaraymiz. Demak, Meisterschaft. Bu женский roddagi so'z. Demak, umumiy so'zimiz ham женский роддагы сөз экен. Ди. Фузбал вет мастершафт. Ана инде османы ап куяккан йок буны родыны. Демек, битте сөзді родыны білдіңіз ме? Умуми сөзді родыны қан біласыз. Демек, икте сөзді родыны біласыз дегені бұ. Мында ап қарай кәне. Хоп, бұ кичкене бір қойдача еді. Енді навбат. Дәрске. Das Tier, Hayvan, Mavcudot. Die Tiere, hayvonlar, mavjudotlar, ko'plik shakli. I hamda i harflari yonma-yon kelsa, cho'ziq i deb talaffuz qilinadi. Der Hahn. Der Hahn. Xo'roz. Die Hähne. Die Hähne. Xo'rozlar. Unli harfdan keyin kelgan ha harfi talaffuz qilinmaydi, ammo undan oldin kelgan unli harfning cho'ziq o'qilishini ta'minlab beradi. To'g'ri, bu qoidalarni o'tgan darslarda ham aytib o'tganman, ammo har darsda takrorlash niyatim bor, chunki sizda shunday ko'nikma hosil bo'lishi kerakki, siz so'zlarni tarjimasini bilmasangiz ham, ularni to'g'ri o'qiy oladigan bo'lishingiz kerak. Ikkinchi so'zimiz das Huhn. Das Huhn tovuq. Ko'plik shakli die Hühner. Die Hühner tovuqlar. Bu yerda ham unli harfdan keyin kelgan ha harfi talaffuz qilinmayapti. Endi tovuq mahsuloti bo'lgan tuxumni ham ko'rib o'tamiz. Das Ei. Das Ei tuxum. Ko'plik shakli die Eier. Die Eier tuxumlar.
i hamda i harflari yonma-yon kelganda bu ay deb talaffuz qilinadi. Bundan tashqari i hamda e harfi so'z oxirida kelganda a deb talaffuz qilinadi. Der Ochs, Hokus, die Ochsen, die Ochsen, Hokuslar. T va H harfi birgalikda K tovushini beryapti. Die Kuh, sigir. Die Kühe, sigirlar. Va sigir mahsuloti die Milch, süt. Bu yerda T va H harfi birgalikda X tovushini bermoqda. Umuman T va H harflari yonma-yon kelib, uch xil tovushni beradi. Shundan ikkitasini hozir ko'rib o'tdik. Der Bock, echki. Die Böcke, echkilar. T va K harflari qo'shilib, bitta K tovushini beradi. Das Schaf, qo'y. Die Schafe, qo'ylar. S, T va H harflari yonma-yon kelib, qo'shilib, sh tovushini hosil qiladi. Das Schwein, cho'chqa. Die Schweine, cho'chqalar. Der Hase, quyon. Die Hasen, quyonlar. S harfi so'z boshida hamda bo'g'in boshida kelganda z deb talaffuz qilinadi. Der Hase so'zida S harfi ikkinchi bo'g'in boshida kelmoqda. Shuning uchun ham z deb talaffuz qilinyapti. Das Pferd, ot. Die Pferde, otlar. Der Esel, eşek. Die Esel, eşekler. Bu sözde fakat artikini özgürtirgen halette kuplik yasalmaqta. Die Ente, ördek. Die Enten, ördekler. Die Gans, Ros. Die Gänse, Roslar. Die Pute, Undük. Die Puten, Undükler. Die Biene, Asalare. Die Bienen, Asalarlar. O'ylaymanki, bugungi videom sizga ma'qul keldi. Kelajakda foydasi tegadi deb umid qilaman. Sahifamga obuna bo'ling hamda keyingi videolarni ham kuzatib boring. Hozircha esa afida zin.